Assalomu alaykum aziz do'stlar. Baloni shubozlari, mana bugun navbatdagi mijozimizlarga Xudo xolasa taomining ko'chatlarini tayyorlab qo'ydik. Manzilimiz Sirdaryo viloyati va Samarqand viloyatiga Xudo xolasa mana ko'chatlarni tayyorlab qoplarga joylab qo'ydik. Bu ko'chatlar Xudo xolasa bugun chiqarib yetkazib xulosa beramiz va bundan tashqari bir 10 dona ish kesilmagan holatida o'zi holatida qilib bering degandi deb iltimos qilgandilar. Shu 2 metrli atrofdagi ko'chatlar mana shu holatda mana ko'chirilgan holati tayyor holatda mana shu nima qilib beryapmiz. Ertaroq ko'chirilgan, mana shu bahorda, erta bahor mana boringki bir 2 hafta oldin ko'chirgan. Mana issiq yetarli bo'lganligi uchun haligi tomiri teparoqda bo'lib turib, o'sha issiq tezroq qanaqa tegganligi uchun mana ko'chatlar Xudo xolasa qo'zg'alishni boshlagan. Bular endi Xudo xolasa mana shu ko'chatlarni mana hozir ma'lumot berish joiz deb bildik. Mana ko'chatlarni nimalarni ko'rib turibmiz, kurtaylarni. Mana shu holatdagi nimadan nechta mana kurta chiqyapti. Mana hammasi ko'pchilik hozir savol berib qolishyaptida, taydan kesib oladigan bo'lsam, kurtayni qoldirmasdan kesib oladigan bo'lsam qanaqa bo'ladi, taydan yana chiqadimi, chiqmay qolsa-chi degan nimalarni chiqyaptida, o'shunda savol bilan chiqyapti. Qo'rqmang aziz do'stlar, sizlar Xudo xolasa tagidan ko'karib chiqadi albatta, inshaalloh. Mana ko'rib turibmiz, bu Xudo xolasa o'ta beyor narsa. Mana bitta bir emas, ikkita emas, bu yerda mana bir nechta mana. Mana bu tepa, mana tepa kurtaylari bo'ladigan bo'lsa, ko'milgan joydan mana bu chiqayotgan bo'lsa, pastroqlardan ham mana chiqyapti mana. Siz xohlaganini, misol uchun ashu bir qo'yib nima qilasiz-da, qaysi erkin katta bo'layotgan bo'lsa, o'shini qo'yib beringlar. Imkon bor qadar o'sha pastroqdan chiqqanini, ya'ni o'sha yerga yaqin, yerdan tagidan chiqqanini qo'yiladigan bo'lsa, o'shanda natijasi yaxshi bo'ladi va ko'p foydali tomonlari juda ko'p bo'ladi. Birinchidan o'sha ko'chatda o'sha shamollarda qayrilib ketish, qayrilib misol uchun yirilib ketishmasligi misol uchun ehtimoli kamroq bo'ladi. Va bundan tashqari rivojlanishi ham pastdan chiqqani tepadan chiqib rivojlangandan ko'ra baquvvatroq chiqadi. Pastda yerga yaqin bo'lganligi uchun. Shuning uchun hech qanaqangi o'ylanmasdan taydan yerga qadab kesib olaveradi. Shuning uchun aziz do'stlar, hech qanaqangi o'ylanmasdan yerga qadab o'sha arrani yerga ishqalanib qolmasa bo'ldi. O'sha yerga qancha yaqin olish imkoniyat bo'lsa, o'shuncha yerga qadab olinaveradi. Kurtay qo'yish shart emas. O'sha taylardan mana chiqib, mana hozir tajribadan ko'rib turibmiz. Taylardan chiqib yana boshqa kelaveradi. Endiki o'sha mana bundoq joylardan ham kurtay chiqaradi. Mana undan ko'ra mo'li baqvat chiqaradigan bo'lsa, mashinalardan qo'yilgan ma'qul bo'ladi. Mana yildan yilga Xudo xolasa tajribamiz oshib, Xudo xolasa sinovlar, endi bu narsa yangi bo'lganligi uchun O'zbekistonga endi darajada ko'p bo'lmadi-da bu narsa. Bu poloniyani kirib kelganiga 10 yil o'lgandir, 12 yil o'lgandir, lekin ommalashib ketmagandi. Endi mana bundan buyog'iga Xudo xolasa O'zbekiston poloniyani vatani bo'lib qolyapti inshaalloh. Bo'lgan sari hamma joyda teral singari Xudo xolasa ko'payib boryapti. Endi har xil ularni ichida har xil navlar ham ko'payib boryapti. Endi ular ichida eng yaxshi natija, eng yaxshi o'sha bir navlardan bu FTM1 navlari hozirgi kunda yaxshi rivojlanayotgan bo'lsa, o'sha natijani yaxshi beryapti. Xudo xolasa biz yana Xudo xolasa mana shu FT navidan Xudo xolasa kechroq kirganlik sababli o'rtacha holat uni. Ularda qo'l yetmaydigan bo'lib ketganlari ham bor. Xudo xolasa ularni mana hozir buni mana bu hozir 500 ta zakaz qilganlar Mirbozor, o'sha Mirbozor degan joydan bir akamiz zakaz qilganlarda o'sha akamizga bir 10 ta o'sha qopga joylamasa stol olib shunday holatda ham nima qilayinchi, men shunaqangi ekiladigan o'sha butunicha ekiladigan joy anaqa bor, shunga dedilarmi, shunaqa dedilar. Endi shunga buni alohida qilib salafanga o'rab, hozir po'cha qilib alohida ehtiyot qilib tepaga tevaroqqa joylab Xudo xolasa nima qilamiz. Endi hozirgi yerdagi ko'chatlar u darajada mana qilib pindi otib ketmagan. Bu pindi to'kilib ketgan taqdirda ham yana boshqa pindi otib ketaveradigan narsa. Misol uchun hech qanaqangi o'ylanish kerak yo'q. Bu pindilar Xudo xolasa
to'kilgan jarayonda ham boshqa yana pindi chiqarib kelaveradi. Aziz do'stlar, bundan tashqari yana yangi nihollarimiz ham bor. Agar kimgaki nihol ko'chatidan zarur bo'ladigan bo'lsa, nihol ko'chatidan xudo xolasa tayyor bo'lib qolyapti. Bu aprel oylariga xudo xolasa tayyor bo'ladi. Yerga bemalol ekadigan bo'lib qoladi xudo xolasa. Hozir buyurtmalar qabul qilishda xudo xolasa davom etyapmiz. Aprel oyini 15-larigacha hozir zakazimiz to'lib qoldi. 15dan keyinga hozir zakaz olyapmiz. Aprel, may, iyun oylarigacha bemalol ekib bemalol ko'kartirsa bo'ladigan xudo xolasa bespatriya. Mana o'tgan yili o'sha Farg'ona viloyati Qo'qonga mana boringki 13 ming dona o'sha yangi nihollardan qilib berdik. Ular kartishka ekilgan yerda tayyorlashib unini tayyorlaguncha ancha vaqt o'tgan. Boringki iyunda vallohu alam 20-24larda olib ketishgan. Mana hozirgacha mana hozirgacha emas, kech kuzgacha 3 metr 4 metrli holat bo'ldida. Shuni biz o'zimiz videoga olib kelganmiz. Biz ertaroq sentyabr oylarida borib olib kelgandik. O'sha paytda o'zida ham 2.5-3 metrga borib qo'ygan ekan. Undan keyin bir metr qo'shilgan bo'lsa, boringki 6-4 metrga borgan. Agar erta bahor ekiladigan bo'lsa, bu FT navi ayniqsa erta bahor ekilib bir yaxshi agrotexnika o'rnini qilinadigan bo'lsa, xudo xolasa hech bo'lmaganda 5 metr, 6 metr, 7 metrgacha o'sishi mumkin. Mana shu holatlarni xudo xolasa o'tgan yili shu videolarimiz o'zi bizdan olgan polini ko'chat olganlar telefon qilib xursand bo'lib xursandchilik izhor qilishyaptiki. Mana shu holatdagi o'tgan yili bergan ko'chatlarimiz bu yil 7 metrgacha o'sdi. Mana ko'rgan qoraka deb o'zlari metrlarni o'lchab, o'zlari bunday qilib videoga o'zlarini olib plantatsiyalarni olib jo'natishyapti. Biz undan xursandmiz. Bizni o'sha kinetlarimizni qancha xursandchiliklari xudo xolasa bizni xursandchiligimiz bo'ladi. Albatta bundan biz xursandmiz. Alloh barakotli qilsin. Hamma polonniyachilarga omad, ishlariga rivoj. Alloh taolo o'zi hamisha madadkor yordamchimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ysalaring xudo xolasa bundanda yaxshiroq videolar xudo xolasa ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Xudo xolasa aziz do'stlar, salomat bo'linglar.